Erkak barkamol ayolni orzu qiladi. Ayol ham barkamol erkakni orzu qiladi. Bilishmaydiki, Alloh ularni bir-birlarini to'ldirib, barkamol etishlari uchun yaratgandir. Maqsad bitta, niyatlar esa turlicha. Shuning uchun ham senga boqayotganki inson seni yoqtirayotgan bo'lavermaydi. Rahimli insonlarga Alloh ham rahim qiladi. Yerdagilarga rahim qilinglar. Osmondagi zot sizlarga rahim qiladi. Ikki hikmatni yodlab ol. Birinchisi, g'azabing cho'qqiga chiqqan paytda qaror qabul qilma. Ikkinchisi, baxt saodat cho'qqisida turganingda va'da berma. Haqiqiy do'sting seni gap so'zlarsiz ham tushunadigan va dalil hujjatsiz ham tasdiqlaydigan kishidir. Agar inson shikoyatidan ko'ra ko'proq istig'for aytganida, shikoyat qilishdan oldin rohatini topgan bo'lardi. Men charchadim dema, hamma ham charchagan. Men yaxshiman dema, hamma ham yaxshi. Men xafaman dema, hammamizda ham tashvishlar bor. Balki alhamdulillah de va oxirating uchun amal qilib qol. Zotan hammamiz ham yo'q bo'lib biturmiz. Yo'qligingda seni mudofa qiladigan eng yaxshi himoyaching bu axloqingdir. Bitta ona 10 ta bolani parvarishlay oladi. Lekin 10 ta bola gohida bitta onani parvarishlay olmas ekan. Allohim, onamni jannat saidlaridan qilgin. Qachonki biror insonning senga yelkadosh bo'lib turganini ko'rsang, uni mavjud holatingni yengillatish uchun senga yelkadosh qilib qo'ygan zot Alloh ekanini esla. Ataylab yuzingga yopilgan eshikni ikkinchi bor taqqillata ko'rma. Rabbimga mendan barcha yomonliklarni chetlatishini so'rab duo qilganimdan beri ko'plab insonlar hayotimdan surilib chiqib ketdi. Axloqimizni yuksaltirishdagi birinchi qadamimiz komillik yolg'iz Allohga xosligini esda tutgan holda boshqalarning ayblaridan qanday ko'z yumishni o'rganishimizdir. O'qimaydigan odamdan qo'rqma. O'qiganini anglamaydigan odamdan qo'rq. Hayotingning har bir kunida go'yo oxirgi kuningni yashayotgandek yasha. Zero kunlarning biri albatta shunday bo'lajak. Men insonning yolg'iz o'zi qolishini hayotdagi eng katta yomonlik deb bilardim. Biroq endi bilsam, hayotdagi eng katta yomonlik insonning o'zini yolg'iz his etadigan qilib qo'yadigan kishilar bilan birga yashashi ekan. Ehtimol safardan qolishing yaxshilikdir. Ehtimol uylanishdan mahrumligingda baraka bordir. Ehtimol biror mansabdan nari qilinishing manfaatdir. Ehtimol farzand ko'rishdan kechikishing, mahrum bo'lishing sen uchun xayrlidir. Ehtimol yoqtirmagan narsangiz siz uchun yaxshidir. Alloh biladi. Siz esa bilmassiz. Baqara surasi 216-oyat. Alloh biror qavmga yomonlikni iroda qilsa, ularga tortishuvni tortiq qilib, amaldan mahrum qilib qo'yadi. Hech qachon tortishmang.